Bugun men hali O'zbekistonda hech kim bitiruv kechasida qilmagan ish qilaman. O'zingizlar ko'rib baho beringlar. Men kecha Instagram ko'rib o'tirdim 24-may. Mana Reels'imdan bitta video chiqdi. Ya'ni unda bitta aka o'zini singlisiga gul beribdi va kommentariyaga kirsam 100 minglab odam qani edi mana shunaqa akam bo'lsa edi debdi. Hozir men sizlarga bitta surpriz tayyorlaganman. To'g'ri qaysi biringlargadir sinfdoshman yoki qaysi biridir bitiruvchi 9-sinfga akaman. Va bugun hech qaysi bitiruvchi qiz gulsiz ketmaydi. Sovg'alarni topshiringlar. Пусть банально и неталантливо, но как сумел на гитаре сыграл и спел выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет. Я хотел тебе просто понравиться, и как сумел на гитаре сыграл. Вся наша школа. Men Ibrohimning sinfdoshiman. Yaxshi bola. Qizlar bilan yurmagan umuman. Men Ibrohimning 11 yillik sinfdoshiman. To'g'risi bu bola juda ham yaxshi. Ko'nglimda yaxshi taassurotlar bilan qolgan. Men Rasulov Ibrohimning ustozi bo'laman. Rasulov Ibrohim yoshligidan tirishqoq, chaqqon bo'lgan. Ishlariga omad tilayman. Yaxshi o'qishga kirib, ota-onasini rohatini ko'rib yursin. Men Ibrohimning yaqin o'rtog'iman. O'rtoq yomon bo'lsa ham bitta narsani aytaman, qizlar bilan sal kamroq gaplashgan. Men Ibrohim o'zim, iltimos hech kimning gapiga ishonmanglar va iloji bo'lsa like bilan podpisatsiyani bosib qo'yinglar.